Merhaba, assalamu aleyküm dostlar. Demek bu videomuz ikinci çastı. Davlin özünü neden çıkadı? Temizlik, hem hareket, zararlı odatla yani. Köprok, kanaka sağlıklarla müracaat kılışadı bana klinikaya. Analizle oluş ve başka hama kondan taşkar barca biologiçke analizlan oluş, jarayon şurada buladı, hama saftamatiçke kompüterde. Uzi kabinetimiz bu yani bir haftadan sadece oturup buldu. Chisin markasının en oxirgisi 10. seriyası. Ben vrach pediatrim, ortodontalda işliyorum. İsmim Maruf Hüseyin Mirzakulovic. Pediatr aslında dostu yaş bolla bulan. Çünkü bana ikide bolan bu. Her kumu pediatrı kovaramadım. Konsultasyonumuz var offline, online. Otonu ki bolanı çüntür bir iş gerek. Kendi uçuşunu. Невролог. Невролог. О, бізге керек жоқ екен. Невролог Ұлыбек Қалбаевич, бұл жерде 10 жылдан бері невролог болып істеймін. Аха. Гинеколог дайынды. Я біз күтеміз, чүнки біз өзіміз достымыз келген, бепішлік білән аға. Яна Петровна, вы здесь гинеколог, как мы понимаем. Гинекологиядан шықты, яна озгина күттік, да? Андролог. Андролог, андролог. Енің основной сауалы бізді болла енді берді көпшілік берді налево жүрішатты. Касаліклер жоқтырып қойышады. Егер барып қойылады екен болса, әлбетте анализ тапсырған яхшы. Симптомларын yo'qotishi mumkin, lekin siz bütün umrga tashuvchi yoki xronikski kasallik orttirib olishingiz. Onlayn konsultatsiya ham qilsa bo'ladimi? O'zingizga kelmay, onlayn konsultatsiya ham ojizni qilsa bo'ladimi? Iloji bor. Qisqacha lekin foydali reklama. Avvalroq sizlarga Tinkoff Black debitovi kartasini chet el fuqarolari ham bepul rasmiylashtira olishlari haqida aytgan edim. Agar sizda allaqachon bunday karta bo'lsa, endi siz bu kartadan yanada ko'proq foyda olishingiz mumkin. Qanday qilib deysizmi? Do'stlaringizni taklif qilib. Do'stingizga o'zingizni individual taklif qilish silkangizni jo'natgan holda. Unga Tinkoff Black kartasini 30 iyungacha rasmiylashtirishni taklif qiling. Ushbu silkani kommentariyada yoki opisaniyadagi silka qoldiraman, o'shanga o'tib yoki bank ilovasida generatsiya qilishingiz mumkin. Tinkoff Black kartasidan foydalanishni boshlagan har bir taklif qilingan do'stingiz uchun siz kafolatlangan 1000 rubl olasiz va 100 million rubl mukofot jamg'armasiga ega bo'lgan o'yin g'oliblardan biri bo'lishni imkoniyatni qo'lga kiritasiz. Do'stingiz uchun ham foydali. Sizning havolangiz bo'yicha o'tib, karta rasmiylashtirilgandan so'ng u kafolatlangan sovg'alardan birini oladi. Masalan, mashhur gipermarketlar, marketplace'lar va fast food nuqtalarida 100% cashback. Yandex Plus ilovasiga 6 oylik obuna yoki Tinkoff Mobile'dan 3 oylik aloqa. Shuningdek, rasmiylashtirilgan kartadan foydalangan do'stingiz ham sovg'a jamg'armasi 100 million rubl bo'lgan o'yin ishtirokchisiga aylanadi. Agar sizda shu paytgacha Tinkoff Black kartasi bo'lmasa, kartani opisaniyaga qo'ygan silka orqali o'tib rasmiylashtirish, keyin esa do'stlaringizni taklif qilishingiz mumkin. Ushbu karta bilan siz O'zbekiston, Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston va boshqa MDH davlatlariga komissiyasiz pul o'tkazib o'tkazmalarni jo'natishingiz mumkin. O'tkazmani ilovaning o'zida yo'q, amalga oshirsa bo'ladi. Ilovaning o'zida pulni oluvchiga milliy valyutada hech qanday yashirin komissiyalarsiz qancha pul kelishini darhol ko'rasiz. Pulni oluvchi bankka borib yurmasdan pullardan darhol foydalanishi mumkin. Do'stlaringizni Tinkoff Black kartasini rasmiylashtirishga taklif qiling. Kafolatlangan sovg'alarni oling va yutuq jamg'armasi 100 million rubl bo'lgan o'yinda ishtirok eting. Demak do'stlar, oddiyroq tushuntiraman. Shuni pastga o'tasizlar, silka orqali kartani оформить қаласыз. Оформить қилинган картани яна дўстингиз таклиф қилсангиз, реферальный ссылкалка. Ҳар битта таклиф қилган дўстингизларни 1000 рубльдан, агар карта олса 1000 рубльдан пул ишлайсизлар. И яна 100 миллион рубль жамғарма бу. Совға, YouTube, буларда ҳам YouTube олиш имкониятига эгасизлар. Так что тезда ўтамиз. Ссылка комментарийда ҳам, описанияда ҳам бу. Ҳама маълумотларни шу ердан топасизлар. Tinkoff Black картаси. Қулай. Ана энди дўстлар, видеони кўрамиз. Assalomu alaykum do'stlar. Demak, bu videomiz ikkinchi chasti Shuhrob aka haqida. O'tgan safar klinikani ko'rsatdik. Zubnoyni. Endi mundagi profilni polni ichidan ko'rsatsak. Nima kasalliklarni davolaysizlar? Prosta qiziq. Odamlarga qiziq. Imonga ham qiziq. Hammasini qo'ldan kelgancha. Ketdik ichkariga, hozir kirib ko'ramiz. Marhamat. Adres qayerda buni yana bir aytib o'tsangiz. Komissara Smirnova, dom 6, metro Площадь Ленина, Финляндский вокзал, Санкт-Петербург. Ketdik sentrda.
Abdurahim. Abdurahim. Salam aleyküm. Yaşımızla. Biraz. Salam aleyküm. Bunun profili medisinski center. Bu yanmayan cöleşken klinikamız. Zalar Zeynek korup durursunuz. Administratorlarımız. Salam aleyküm. Yaşımız. Sağolları. İşlerimiz var şimdi. Alış kolatta. Yaşı. Bir deyem hama price bu orada. Kırganla. Hemen arzanın narkına olsun bu lan, tanesi de böyle adı. Benim oğlum. Hani bunda katta katta aksiyalar var. Her haftada yengilen adı. Aha. Polisi kursatsa bu adı. Bir de mesela kanaka kasallıklar bile müracaat kılışadı adamla. Assalamu alaikum. Bize terapiya bölümü var. Gastroenteroloji, endokrinolog, ginekolog, nevrolog, chirurg, urolog. Pediatrımız bu. Bunlar hama sokladı, hama paçtı. Sokladım. Hama doktorlarımız bu. Aha. Bir kim karaydı şu oğlum? Endi bu yerda asosiy bo'lgan bir glavvrach do'stimiz Sanjirov Xazanovich u kishi bu yerda problem qiladi. U kishi glavvrach. So'rasak har bir doktorlar bilan gaplashsak hozir hamma vrachlarimiz shu yerda birga tanishib bir qisqacha o'z haqida ma'lumot berib o'tib ketadi. Glavvrach chaqirak. Endi u kishi bemor bo'lmoqda. Birdan kirsak-chi? Ha? Patsient bo'l. Ha. Ha, hozir bir lozim qilamiz. So'rang-chi agar o'zi. Kirib birdan gaplashardi. Sağ olasiz. Birinci yüzü konaydan boşlasak hani böyle? Hayır. Şuraya bakın. Merhaba. Öyle satılın. Topçuzum. Ha? Ya siz de özlem geleyin ki. Siz de özgeyen sağ olup konuşmam gerekir. Bak, çöpki klinika sizdeki. Ben sizi konayız. Bu da. Sertifikatlar haması özdeki. Diplomlar. Da, haması. Bir de bittası. Fakat Samarkand Devlet Tübiyot Xozir Kükünde Üniversitesi. Oldun bize tüketkenizde institutu idi. Aha. O şerde diplomu. Koganı haması Sankt Peterburg'da. Şerde olingen. Sertifikatlar, diplomlar, akreditatsiya. Özü mutaxassisligingiz haqida ayting. Siz berdi nima bilan? Nu, kimlarda bo'lasiz? Mani mutaxassisligim asosan ichki kasalliklar bo'yicha, ya'ni vrach obshiy praktikada birinchi tugatilgan, keyingisi terapiya, keyin UZI diagnostika bo'yicha va kardiologiya yo'nalishlari bo'yicha. Ya'ni qon sistemasi? Da, yurak-qon tomir sistemasi, nafas olish a'zolari, ovqat hazm qilish sistemasi, oshqozon ichak jigarlar asosan mana shular. Endi terapiya sohasida endokrinologik muammolar ko'riladi, no hammasi emas. Ayniqsa mana saxirni diabet, qandli diabet bilan keyin xalqimiz buqoq yoki zob deydi, qon-qonsimon bezi kasalliklari shular bilan ham terapevtlarda nazoratda turadi. Shunaqa bemorlarimiz bor. Sankt-Peterburgda mana yashab ishlab yurtdilar, doimiy nazoratda bo'lib, shu klinikaga kelib ketib yurayotgan bemorlarimiz bor har doim. Ana shu yurak qon tomir sistemasi kasalliklarida ham davleniyalar bilan doimiy nazoratda turib, doimiy kontrolda bo'lib yurayotgan bemorlar ko'pchilik. Chunki baribir 40 yoshdan oshgan xalq ko'pchilik tashkil qiladi. Shuning uchun hammada bu davleniya bor. Bor. Aha. Davleniya o'zi nimadan chiqadi? Sabablari juda ham ko'p. Sabablarni tekshirayotgan bo'lsak, asosan o'sha oddiy sabablardan boshlayotgan bo'lsak, ya'ni semizlik, kam harakat, zararli odatlar, ya'ni o'sha sigaret, spirtli ichimliklar yoki o'sha energetiklar, shunaqa narsalar. Undan tashqari kasalliklar, ya'ni buyrak kasalliklari, buyrak usti bezi kasalliklari, endokrin kasalliklar va boshqa yurak qon tomir tizimi kasalliklari hisobiga ham kelib chiqaveradi. Ba'zilarda asab tomonlama, ya'ni stress ko'p bo'ladi baribir. Shuni hisobdan ham bo'lish mumkin shunaqa holatlarda. Ko'proq qanaqa kasalliklar bilan murojaat qilishadi mana klinikaga? Bu mani o'zim shaxsiy fikrim. O'ylayman, ko'pchilikda bu yerda baribir ovqatlanish bilan bog'liq muammolar bo'lgani uchun ham, ya'ni ming sifatli yaxshi ovqat yegan bilan ham vaqtida yemaslik mumkin. Ili periodda qilishimiz mumkin. Bizda shu muammolar bor gapda. Ko'pchilikda da oshqozon ichak sistemasida o'sha oshqozon 12 barmoq ichagi yara kasalliklari bilan juda ko'p bo'ladi. Endi yuqori nafas yo'llari kasalliklari, mana bu gripp, ORV, faringit, bronxit, pnevmoniyalar, bular как бы sezonli kasalliklar, havo savushi bilan klinikaga murojaat qilishadi shunaqa masalan. Da, juda ko'p bo'ladi, ko'p bo'ladi. Hozirgi kunda yana bitta aytib o'tishni lozim deyman, chunki xavfli kasalliklardan bittasi jigardagi uchrayotgan gepatit kasalliklari. Gepatit B, C, к сожалению, xalqimiz orasida ham juda ham
keyin juda ham ko'p tarqalyapti. U nimadan paydo bo'ladi? Uni qarang, asosiy yuqish yo'li baribir qon orqali. Qon orqali. Da, chunki o'sha operatsiyalar, ko'proq stomatologiya, sartaroshlar deyiladi, har xil endi bizning xalq orasida ham keng tarqalyapti, tatuirovkalar shularning hisobidan ko'p bo'lib qoladi. Uy sharoitida degan joylarga otkrivenno aytib o'tib ketsak yaxshi bo'ladi. Konechno, qanday uy sharoitida nima degani u? Endi bu kishi bu klinikada men ko'p o'tirmayman, aslan bu kishilar duch keladi. Shunaqa situatsiyalarni menga aytishadi, uy sharoitida stomatologiya, uy sharoitida ukol, uy sharoitida operatsiya, uy sharoitida boshqa narsa. Ha, demak, uyga chaqirib, hammasini qila. Ha. Shu holatlar endi buni to'g'risi endi bittasi tanishimiz, bittasini taniymiz, bittasi bo'lsa o'zimizdan aytish o'zi niyat yo'q. Если честно, videoda. O'zaro biz hangama qilamiz, lekin u insonlarni oldiga faqat bizni o'zimizni o'zbek, tojik, qirg'izlar borishyapti-da. Ozgina ki odamga tegib ketadi-da. Если честно, bu odamga alam qiladi. Chunki u bechara bilmaydi, u meditsinadan bizni xalqimiz endi bu uzoq. Uzoq. Demak, qarang, uy sharoitida davolashadi, sterilizatsiya qilmaslikni yuqtirib qo'yishadi ta kasalliklarni. Endi bu klinikada ko'p kuzatiladi, shunaqa zali bular. Kelishadi-da shunaqa borib. Ularga bir otkrivenno shunaqa sartarosh masalasida ham tanlashda juda e'tibor qilish kerak, instrumentlar masalasida, chunki so'raymiz, hech qanaqa operatsiya bo'lmagan, hech qanaqa stomatologda bo'lmagan, hech qanaqa qon bilan manipulyatsiya bo'lmagan, palovoy kontaktda ham hech qanaqa bo'lmagan, qon bilan ishlagan sartaroshlar qoladi. Ya'ni soqol olish, soch olish, kantovkalar ana shu tomonlarda ham juda ko'p muammolar tug'iladi, shuning uchun bu narsaga ham e'tibor qilish kerak-da. Mana poka bilan olgan payti qon tegib boshlaydi. Pokani o'zi agar ko'p borib yuradigan insonlar o'ziga zakaz qilib olsa yaxshiroq bo'ladi. Nima uchun bu temani ochdim? Chunki bu kasallikni bemorlar o'zi absolyutno bilmaydi. Oshqozon-ichak sistemasining shikoyatlari bilan kelganda standartlar bo'yicha tekshirilishi kerak bo'lgan analizlar bor. Ana shu analizlarni ichiga topshirganimizda jigar analizlaridagi buzilishlar kelib chiqadi, idalchi jigarda kasalliklarni tekshirganimizda juda ko'pchiliklarda mana shunaqa virusli kasalliklar kelib chiqadi. Hech kim bilmaydi. Mana shuni bezovta qilmaydi deydi. Haqiqatan ham shunday bo'ladi. Shuning uchun ham meditsinada laskovoy ubitsa degan bitta nom olgan bu gepatit B-lar. Shuning uchun lotcha skrining o'tib turish, tekshiruvlar qilib turish bu juda ham kerakli narsa. Muhim. O'zi aytishadi-ku, har bir inson har yili bir marta baribir meditsinskiy ko'rikdan o'tish kerak. Dispanserizatsiya deydi, da, dispanserizatsiya обязательно bo'lishi kerak bu narsa. Şu standart tekshiruvlar va vrachlarni ko'rigidan o'tib turish kerak. Tushunarli. Yashayapti savol tug'ildi. Mana bu bizlar patent topshiradiku bizda. Immigrantlar bu yerda asosan patent beradi. Da, da, da. Men yo'qsam. O'shanga ularni analiz topshirganda gepatitlarga tekshirmaydi. К сожалению, manimcha noto'g'ri bo'ladi buni izohini berishim. Federalniy agar migratsion službani o'zidan o'tayotganlar обязательно bo'lgan bo'lsa 100% qaytariladi. Ular qayta tekshiruvlarga jo'natiladi. Lekin bor shunaqa uchrajeniyalardan o'tib ketgan bemorlar bor. Balki sotib olinadi, balki qandaydir qilinadi. Но факт в том, что patent olinadi, analiz toza chiqadi, lekin qayta 3-ta 4-ta laboratoriyalarda potvrjdat qilganimizda analiz chiqadi. Shuning uchun даже Sankt-Peterburg bo'yicha meditsina bilan bog'liq odamlar meni noto'g'ri aytdi deb ayta olmaydi. Botkinskaya bolnitsa bor, infektsionniy bolnitsa eng kattasi. Ana shu yerda окончательный tasdiqlash uchun jo'natiladi. O'sha yerdan tasdiqlab bergandan shunday holatlar. Obzor qilaylik klinikani. Juda ham qiziq hozir. Nimalar hali bor? Hali ko'pda aylanishimiz kerak, ko'p gapirishimiz kerak. Demak, bu sizning xonangiz. Da, protsedura kabinetdan. Protsedura kabinetini o'qimiz. Qo'nglayapti ekan. Qon nima? Kapelnitsa, da, bemorlar kapelnitsada o'tibdilar. Qon olish, analizlar olish va boshqa hamma qondan tashqari barcha biologik analizlarni olish jarayoni shu yerda bo'ladi, hammasi avtomatik kompyuterda. Endi qarangda, mana analiz sizlar kelgan bemordan o'zingizlar analiz olasizlarmi? Da. Javoblar ham o'zingizlarda chiqadi. Da, analizlar shu yerda o'zida avtomatik olinadi. Bir kunda Assalomu alaykum. Bemor o'tiring. Igor Ulashovni. Yaxshimisiz? Da. Sog'li. Kayfiyat. Siz kapelnitsani siz qo'yasiz. Da. Ukolni ham siz qilasiz. Analizni. Analizni ham siz olasiz. Da. Demak, qarang, analizlar olib, sizlar qaysidir kompaniyaga yuborasizlar-da uni tekshirishga. Da.
Sankt-Peterburgda eng popularni deymiz va ishlash o'sha analizlarini kattasi bo'yicha ham juda yaxshi laboratoriyalar bu Helix Laboratory. Da bir kunda 4 marta kuryer bo'ladi, ya'ni o'rtacha har 3 soatda. Shuncha analiz olindi, analiz absolyutno bir yerda turib qolmaydi, hatto usloviyalar bor, bir sutka saqlashga ham bemalol. Lekin ham analizlarni olasizlarmi? Analizlar o'rtacha 2,5-3 mingga yaqin turi bor. Hammasi olinadi. Hammasi olinadi. Da. Endi qaraylarda, misol narx-navoga keladigan bo'lsak, analizlarni. Misol sizlar kim bilandir ishlayapsizlar, to'g'rimi? Shunday da. Odamlar o'sha yerdan o'zidan o'tib ketsa, balki arzonroq bo'lar. Yo'q, bu narsani ham da ko'rib chiqilgan. O'sha Helixni o'zini laboratoriyasiga borib topshirganda ham, u yerda o'sha bizaniki kommersiyaviy služba bilan оформить qilingan uchun bizaga optimal narxda analizlar berilgan. Shuning uchun Helixni o'zini sotayotgan rinokdagi narxidan ham laboratoriya analizlari bizada pas qilib qo'yilgan. Optimalligi uchun. Da. Keyin yana bitta ustun tomoni, u yerda o'sha Helixlarning o'zida oddiy o'sha qon olganiga, misol uchun 1000 rubllik qon analiz bo'ladigan bo'lsa, zaborga 200-300 rubl olinadi-da. Qon olingani uchun bizada o'sha zabor bezplatni berdi, shuning uchun. Tushunarli. Shu tomoni ham bor. Tushunarli. Gap yo'q, rahmat. Keyin kabinetni ko'rsataman. Keyin kabinetlarda. UZI kabinetimiz, UZI urolog, terapevt, xirurg uchun alohida UZI mana qo'yilganga shu apparat. Bu yangi bir haftadan sal ziyodroq bo'ldi. Chisin markasini eng oxirgisi 10-chi seriyasi. Bungacha 9-ta pakalda nima qilinadi? UZI'da asosan urologiya bo'yicha, ya'ni ichki a'zolarning hammasi o'sha buyraklar, CDQ'lari, prostata bezi va boshqa organlarni ko'rish mumkin. Undan tashqari terapevtik ichki a'zolar bo'yicha hammasi jigar, oshqozon osti bezi, o't, taloq va undan tashqari ko'krak bezlarida qanaqadir muammolar bo'lsa, ularni ham ko'rish mumkin bu yerda. Keyin qalqon suv bezi. Homiladorlik bo'yicha ham obligatoriy qilsa bo'ladi bemalol. Homiladorlik bo'yicha qilinayotgan UZI apparatimiz hammasi oddiy ginekolog kabinetida, da, ular kabinetdan kabinetga chiqmaydi, faqat ginekolog kabinetining o'zida. Da, amalga oshiriladi. U yerda ham xuddi shunaqa chisinni oxirgi pokoleniya UZI apparati turibdi. Aytdim-ku, dinamarka dedi. Da. Ha, dinamarka turibdi, zvonish qonadi, dinamarka turibdi. Shunday. Diagnozda bu meditsina Точный ташхис қойиш билан бошланади. Бетке билан ҳам яхши бўлиши мумкин. Худи шундай. Биринчи диагноз тўғри қўйиш. Да. 100%. Ана шу. Гап йўқ. Қалайсан ўзингиздан бўлса? Марҳамат. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Яхшимисиз? Ҳусанза қўйиш. Яхшисиз. Хона зўр экан. Кондиционер бор, отдельно ҳам бўлади. Да, ҳар битта кабинет. Зўр. Сизлар яхшими? Шукр. Соғлар, кайфиятлар. Ака билан бир гаплашсакда? Да. Биринчи ўз таништиринг, қайердансиз? Ассалому алайкум, азиз do'stlar, men vrach pediatrman, Ashtentalda ishlayman, vrach pediatr. Ismim Umarov Husan Mirzakulovich. Pediatr asosiy do'stlar yosh bolalar bilan, chunki mana ikkita bolam bor. Har kuni pediatrga boraman bizol. Praktikada bizol. Tamom og'rishi, boshqasi. Endi men bilan qayerga olib kelish. Bida bizlar pediatrik bolalar naluzina qilamiz, kartalar ochamiz, prevka qilamiz bolalarga. Prevka ham qilasiz. Prevka qilamiz. Vrachlarimiz bor, o'zimiz naluzina qilinadi. Bida karta ochilib, 1 yosh tug'ilganidan 18 yoshgacha barcha hujjatlarni to'g'rilab beramiz bolalarga, sadiklarga, maktablarga. Seriozmi? Spravkalarda. Spravka, bilmayman, menda mana shu problema edi. Kartalar, bular hammasi. Mana shu problema edi, spravka kerak. O'zbekistondan olib kelingan kartalarni rus tiliga tarjima qilib, perevod qilib, bizga huquqlarimiz ham bo'lsa. Ha, yo'g'i? Demak, bolalar bilan bog'liq ko'p muammo qalbsaylar bo'ladi. Sadikka kirgizish uchun-da, maktabga hamma spravka ko'p yerish kerak. Hammasi qilinadi. Undan tashqari bizlar hamkorlikda ishlaymiz, endi pediatriya bo'yicha European Center vaksinatsiya bilan i Petersburg universiteti klinikasida ishlaymiz. Juda qiyinroq masalalar bo'yicha biz yuritamiz kasallar. Qanaqa kasalliklar bilan ko'proq murojaat qilishadi? Hozirgi kunda juda ko'p kasalliklar bilan murojaat qiladigan asosiy kasalligi bu qon kamlik kasalligi, juda ko'p murojaat qilishyapti. Ovqat yemaslik esa nimadan? Ana shuda, ana shuda. Qon kamligi, vazn yig'masligi bolani, ishtahalar yaxshimas. Chunki noto'g'ri ovqatlanishadi bolalar. Ko'proq shirinlik yeydi. Shirinlik yeydi. O'sha narsa yegisi kelmaydi. To'g'ri. O'zimdan nutritsiolog ishlayman, bolalarni ovqatlarini to'g'irlab berish, menyularni tuzib berish. Bo'liman bir olib kelaman hali bolalarimni. Men plan qildim, bugun olib kela olmadim, chunki o'zgarishlar sabablari bor edi, lekin obligatorni olib kelaman, ko'rib berasiz. Mani qizim vobshe ovqat yemaydi, bilmayman. Faqat shirinlikka buyuradi. Konsultatsiyangiz bor, offline, onlayn. Ha, offline. Video-svezor qilib gaplashamiz, vrachlar bilan
qiyin masalalar bo'yicha gaplashish uchun Sankt-Peterburgdan turib O'zbekistonga, Amerikaga, Yevropa davlatlariga maslahat beramiz. Shu yerda o'zida ham masalan, shunaqa bo'lib qoladi, onalar, misol ko'pchilik uyda o'tiradi bolalariga qarab. Shu video vizov orqali siz bolani ko'rib, tashxis qo'yib, aytish bera olasiz-da? Beramiz. Bemalol uning uchun ham murojaat qayerga murojaat qilishsin? Bizga murojaat qilsa, lichni. Telefon nomer mana shu ekranda, do'stlar. Kimdir kela olmasa ham, bemalol onlayn svyaz orqali bog'lan olsanglar bo'ladi. Bu pullikmi yo bepulmi? Конечно, pul. Нет. Я пиджетерия, да, бу консультациялар детский врач жуда ham qiyin. Bilaman, bilaman. Bizni bemorlarimiz gapiradi-da, tushuntirib berishadi. Bularni gapira olmaydi. Buni topish kerak, endi topishing. Конечно, endi misol bu normalni aka, misol uyolish kerak emas-da, bu pullik deyishki. Bu normalni, chunki u ham qayerdandir turib, taksi bilan kelib ketguncha aka, o'zi shu pulni sarflab qo'yadi. Uchun onlayn konsultatsiyadan o'rgani yaxshiroq. Demak, onlayn, offline hamma narsa bo'yicha murojaat qilish mumkin. Endi qarangda, yangi tug'ilgan chaqaloqlar masalasida. Tug'ilgandan to 1 yoshgacha bizlar har oy ko'rinadi bola. Aha. Agar kartada ochadigan bo'lsak, har oy ko'rinadi, oy-moy ko'rib bola. Privkalari o'sha yosh vaqtida qilinadi. Aha. 1 yoshdan keyin har 3 oyda ko'rinadi, 3 yoshgacha. 3 yoshdan keyin esa 6 oyda ko'rinadi, 10 yoshgacha. Homilador ayollarda chesizlar nimaga ko'rikka olasizlar? Ginekolog. Ginekolog. Pol uchotga olinadi ular. Karta ochiladi, uchotga ochiladi. To roddomgacha. Bizda o'rnatiladi. Do'stlar, kimning yosh bolasi bor, nomer mana. Mana shu nomerga murojaat qilasizlar, mana shu klinikaga kelasizlar. Vopros reshon dedi shu. Aka, Abdushi, rahmat. Konsultatsiyasi lekin chotki, bir marta farzandingizni olib keling. Xudo xohlasa. Umerim bo'lasiz. Soat nechida turib qanaqa ovqat yeyish kerak? Ovqat yemagan holatda qanday muomala qilish kerak bola bilan? Qanday gaplashish kerak? Men aytib, obvezatelno olib kelaman. Ne tolka pediatriyada bu narsa ham как психолог. А, да? Детский психолог. Психология, семейная психология. Серьёзно? Да, конечно. Чунки өзімізде часто ұшырайдыған сауалдар. Кәсәлләр, кәсәлләр. Сіз айтыңда, откровенно айтыңыз, қайсы салаларда консультация қылайсыз? Чунки психология хәзер жүде ham тренинг. Конечно, конечно, конечно. Чунки мен өзім kam kelaman bu yerga. Kirgan paytim nima qilyapti vrach 1.5 soatdan beri desam, u kishi uje farzandlarini konsultatsiyasini tugatib, ota-ona bilan shug'ullanyapti dedi. Iloji yo'qda, chunki sababi ota-onaga bolani tushuntirib berish kerak. Ha. U qanday o'sishini aziz ota-onalar bilishi shart, bolam lekin baquvvatmi degan savollarga, aqli teranmi degan savollarga javob berish kerak. Ikkinchisi bu ertaga kelajakda jahonga chiqqan pillada o'z tengdoshlarini oldida orqada qolmaydimi degan savolga javob berish shart. O'sha narsani tushuntirib beramiz-da vazifalarini. Ota-onaning vazifalarini nima qilish kerak, nima qilish kerak. Buni qilmasangiz bo'lmaydi, sababi nimaga bunaqa deydigan bo'lsa, biz uchun urushlar klinikasida ham ishlayman, poliklinikada. 3 minut vaqt beramiz sizga. 3 tur minut. Kasal ko'rasan, urushlar keladi, pul bo'layotganda. Chotka aytadi-da, o'zimizdagilar unaqa qilib chaylanib turmaydi. Konkretni savol beradi, konkret javob ola ketadi. 3 4 men. 2 soatda bir 30 qitaga sarf qilib tashlaysiz. Abida 1 soatda bitta qilib qo'shib turib kelar. Tushuntirib berish kerak, nima qilish kerak, yeganda nima qilish kerak, ichganda nima qilish kerak, o'tganda nima qilish kerak, qanday gaplashishga bo'la buni umumiy tushuntirib bermasangiz, keyinchalik qiynaladi. Qiynaladi. U ishlar unaqa ishlamaydi unaqang. Endi vaqtingiz ketsa ham, kelajakka harakat qilasiz-da? Chunki bizga kelajakda bo'ldi. Конечно, bo'ldi, bizning kelajak emas. Shu uchun uni sog'lig'imda. Sog'lig'i muhim dedi. Ha, u. Albatta, kelgan pillarda konsultatsiyaga ota-onasi bilan kelish shart. Ota-onasi. Ota-onasi, chunki ota-onasi bilishi shart bo'ladi. Qanday o'syapti, nima qilish kerak, nima qo'yish kerak, nima yeyish kerak, nima ichish kerak, yoshlar bilasin. Siz chotki hammasini aytasiz. Hammasini tushuntirib beriladi hammasi. Hammasini. Konsultatsiya bo'ldi. Do'stlar, olib kelinglar, lekin realni kerak. Realni kerak. Chunki farzandlarga men bilaman-ku. Siz bilasiz-ku. Hamma tayyor-da. Конечно, biz farzandlar uchun qilamiz. Kim uchun boshqa yana? Shuning uchun muhim. Aka bilan ham mana ko'rishdik, tanishdik. Abdushi, rahmat. Rahmat, rahmat. Keyingi xona? Nevrolog. Nevrolog. O, bizga kerakli aka ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Saka, ishlaringiz sog'lik, kayfiyatlar bo'layaptimi? Siz nevrolog? Da, nevrolog. Hamma sertifikatlar o'zingizniki? O'zimniki. Hammasi rossiyski? Yo'q, O'zbekistondan ham bor. O'zbekistonda o'qimaganman. Faqat Rossiyada o'qigansiz. Shunday. O'zingiz tanishtiring, kimsiz, qayerdansiz? Men nevrolog. Nima ish qilasiz bu yerda? Nevrolog Ulug'bek Xolbayevich. Shu yerda 10 yildan beri nevrolog bo'lib ishlayman. Aha. Nimada ko'proq murojaat qilishadi mana o'zimizdagi odamlar? Nevrolog. Endi hamma kasallik deydi, o'zi вообще-то nervdan deydi. Shunday. Hamma kasallikning istochniki nerv.
Shunday. Tushuntirib bering aka. Hamma odamda bo'ladigan og'riqlar, ko'pincha boshda og'riqlar, belda og'riqlar. O'zimiz masalan shu yerda ko'pincha odamlar og'riq ko'zalib kelsa, hammasi nevrologga kelishadi. Endi ko'p kasalliklar, boshqa kasalliklar bor, og'riq kasalliklar. Hammasi sababi bor nerv asab sistemasiga kelib taqaladi. Agar nerv asab sistemasi yaxshi ishlamasa, boshqa organlar, ichki organlar ham. O'shaning uchun terapevtlar ham, boshqa doktorlar ham agar o'zi tomonida davolanganda obligatoriy nevrologga boring deb yuborishadi. Chunki baribir asab sistemasi joyiga qo'ymasa, organlar yana qaytadan kasallanishi mumkin. Asab sistemasi nimadan buziladi vaqtda? Nima o'sayiz? Nu hayotda har xil tashvishlar, siqilishlar, hamma odam o'ziga yarasha tashvishi bor, hamma odam o'ziga yarasha jahl chiqishi bor. Bundan tashqari organizmga vitaminlar yetishmasligidan odam nerv asab sistemasida yetishmovchilik, vitaminlar yetishmovchiligidan kelib ko'pincha kelib chiqadi. Chunki bu yoqda baribir o'zimiz odamlarga o'zgartirgandan keyin, klimat o'zgargandan keyin bu yoqda bu yerdagi odam yashayotgan odamlarga vitaminlar, quyoshdan oladigan vitaminlar yetishmasligi hisobida vitamin D deyiladi. O'shandan ham ko'pincha asosiy katta sabablardan bittasi odamlar asabiy bo'lib qoladi. Asabiy bo'lgandan keyin bu ko'p siqilishlar, oilaviy, hayotiy mavzularga qo'shiladi-da, katta kuchli stresslar, kuchli siqilishlar kelib bo'lgandan keyin boshqa kasalliklar ham kelib chiqadi. Endi nevrologiya bu katta narsada, bu yerda asosan odamlar ko'pincha og'riqlardan tashqari xotira pasayishi, bosh aylanishi, bu o'zi boshdagi jiddiy muammolardan kelib chiqqan bo'ladi. Endi buni chuqurroq izlash kerak bo'ladi, davolash kerak bo'ladi. Masalan, odam kelib qanday siz bilan qanaqa masalada gaplashib, siz u nervini qanday tekshira olasiz? Birinchi gaplashaman. Obligatoriy nevrologga kelganda hech narsa tekshirish uni qanaqa qilib kelish kerak emas. Boshqa doktorlarga qaraganda tekshirib boraymi, analiza topshirib boraymi, uni qilish kerak emas. Oldin kelish kerak doktorga, gaplashiladi. O'tirib suhbat qilinadi. Suhbat qilinadi, obligatoriy so'raladi, nima ko'proq qaysi sohadagi aniqlab bo'lgandan keyin nevrolog o'sha yo'nalish bo'yicha tekshirishlar boshlanadi. Masalan, bosh og'rig'i bo'lsa, masalan, bosh aylanishi bo'lsa, bosh miyadan tekshirish boshlanadi. O'ziga yarasha tekshirishlar bor. MRT bor, kompyuter tomografiya bor. Agar tomirlarga bog'liq bo'lsa, значит, UZI dostatchina bo'ladi, masalan. Yoki undan tashqari, agar boyaginda aytganda vitamin yetishmasligini sezsa doktor, давайте сначала qon topshiraylik, analiz topshiraylik, qoningizda o'sha vitaminlar miqdorini ko'raylik. Shunga qarab doktor o'zi tanlaydi. Qaysi yo'nalish bo'yicha? O'shaning uchun men doktorga borishim kerak, men tekshirib borishim kerak, yoki qanaqa tekshirib borish, nevrolog qanaqa ketmaydi. Boshqa doktorlardan farqi. Masalan, belim og'risa-da, mana belim og'riyapti. Sizga murojaat qilaman? Da. Bel og'rig'i, beldagi masalan, murtqalardagi grijalar bo'lishi mumkin, osteoxondroz bo'lish, ko'p kasalliklar. Bu nervdanmi? Hammasi. Bel og'rig'i, buni yozasiz? Da. Mana misol ko'pini qarang-da. Ko'p akukalarimiz bizni taksistda. Ko'pchilikda shu muammo, bel og'riydi. Chunki postoyanno o'tiroq hayot, faqat mashina haydash. Da, men shu 10 yildan ishlayman aytdim-ku. Aslida men bemorlarimning deta 70-80% dalla bo'yishiklar, taksistlar, o'shimiz shoferlar. Da, yana 70 deyman, 50%. 50% bu o'zimizni odamlar qatori og'riq mehnat bilan shug'ullanadigan. Mana uni har xil stroyka deyishadiganlar xullas deylik. Ular baribir og'riq ko'tarmayman dedi, vaqti kelganda birovga yordam beraman deb ko'tarib qo'yadi. O'sha paytda bellarda nervlarning qisilishining hisobiga og'riq berish boshlanadi. Og'riq shuncha darajada kuchli bo'ladi bir xillar, daje yura olmay qolishadi. Shunaqa, shunaqa. Bular hammasi organizm umuman qayerda og'riq bor, bu hammasi nervlarga bog'liq. Значит, o'sha joyda, o'sha sohadagi nervlarning qisilishi, ili yallig'lanishi, ili qanaqadir poraziyasi. O'shaning uchun og'riq bor, значит, nevrologga boriladi. Birinchi nevrologga. Nevrologga bor. Endi ichki organlarning og'rig'i bor, bunga terapevtga boriladi. Agar terapevt o'zi tomonidan davolanganda og'riq bo'lib tursa, seramdan nevrologga yuboradi. Nevrolog baribir og'riq bilan shug'ullanadigan kasb asosiy soha bu nevrologiya hisoblanadi. Demak, qayer og'ridimi? Значит, nervga bog'liq. Og'riqda signal berilyaptimi? Shu yer og'riyapti, значит, nerv sistemasida zboy bor. Tushunarli. Og'riqlar hammasi nerv sistemasi, hammasi nervlarga bog'liq, nevrolog. Bundan tashqari ko'z xiralashishlari, ular ham hammasi birinchi ko'z doktoriga, agar ko'z doktori tomonidan o'zining tomonidan topilmasa muammo, значит, nevrologga boriladi. Chunki nervlar o'sha ko'zning nervlari yallig'langan, yelkab ketish, shamollashlar. Bunaqa nevrologiya bizda sohamizda ham kuzatilib turiladi, stomatologiyada. O'sha tranish nervning voспаленияsi, shamollashi bo'ladi. Ko'p holatlarda bu kishi ulug'i xabarishga yuboramiz. Chunki ayollarda ko'pincha bo'ladi, haligi boshini yuvib uxlaydi, quritmasdan yoki hammom qilib ertalab ko'chaga tez chiqib ketadi. Shu holatlarda tranish nervini ko'p shamollashi. Endi bu boshni yuvib quritmagandan keyin u boshqa kasalliklar ham kelib chiqadi, nevrologiyaga taalluqli. Demak, oddiy sabablari oddiy bo'lishi mumkin. Mana asabiylash, ko'pchilik odamda asabiylashib ketadi, siz aytganday D3. Bunday. Bitta, men ko'p yo'q. Bittasi shu misol o'sha. Da, D3 dori yozib beriladi, ichiladi, shu bilan hammasi normal bo'lib ketishi mumkin. Bu qaraladi-da. Da, endi istochnik
baribir spetsialistga yaxshi tushunadi. Doktor kim murojaat qilgandan keyin aniqlanadi. DTRdan tashqari boshqa metallar hammasi ko'riladi xolos. Xulosa qilib obshi keyin dorilar yoziladi. Bu tranishni nerv dediz, как раз hozirgi kunlarda boshqa issiq sovuq bo'lib odamlar issiq bo'lganiga kiyinib yengil kiyinib chiqyapti. Oxirgi kunlar juda ko'paygan, mana yuz nervlarini shamollash bo'yicha, yuz qishayishi, yuzdagi bu. Yo'q, shunaqa ham bo'ladi. Bir tanaga bo'ladi, bu вообще shok. Kutilmagan holda, chunki yengil kiyinadida sochini yuvinadi, tashqari issiq chiqib ketishar ko'chaga. Uzuk keçke kekende ağırıq, yüzlerde uğuşlar. Yarım saat içinde şey. Buradan ne yapaydı bunlardan falan? Sürüyor musun? Oxirgi kunlar juda ko'paygan shunaqa bemorlarimiz uchun ehtiyot bo'lish kerak, sovuqda ehtiyot bo'lish kerak. Boyaganda baribir shoshmasdan ko'chaga chiqish. Peterda hozir issiq bo'lgani bilan 5 minutdagi shamol bo'lib. Ha, o'zi bugun shunaqa havo edi. Issiq edi, yomg'ir yog'ar. Shunaqa. Tushunarli. Rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p. Gap yo'q. Rahmat sizlarga. Sog' bo'ling. Xo'p. Endi yolg'iz ketamiz bu yerga. Konechno. Ligi ginekologimiz. Aha. Zayn bo'lmoqchi. Ginekolog zaynmi? Yo, biz kutamiz. Çünkü biz özümüz dostumuz kegen bepuşluk bilen aga. Bu solda körüp barbir maksimumdur. Da da şunu inşallah. Xudo olası. Kim androlog körada? Bu narsani. Androlog körada. Androlog körada. Urolog androlog körada. Hozir qaqra suhbatlashamiz. Mana shu bepuşluk masalasi nimalardan kelib chiqadi? Bunaqa paytda nima qilish kerak? Özümüzde, dostumuzda şu muammo borligi uchun hozir konkretni gaplashamiz, dostumuzga ham qo'yganmiz, hammasini ko'rsatamiz. Gap yo'q, kutamiz aka. Biz baribir hamma bilan gaplashishimiz kerak. Do'stlar, biz uje ginekologiyaga ham kirib kelyapmiz. Ну, juda ham ko'p kutdik. Kiring. Здравствуйте. Здравствуйте. Да, вот сіз түсіндіріп берсеңіз. Это ваши дипломы, да, получается? Да, да, да. Да, диплом сертификат. Ну, конечно, тут не все. Одна десятая часть, Яна Петровна, потому что, да, все не поместится сюда. Ну, самое основное. Да, самое основное. Яна Петровна, Яна вы Петровна. Здесь гинеколог, как да. Мы понимаем. Вы снимаете, да? Да, да, да. Это все у нас как бы все, так. Все просто и реально. Да. Не только гинеколог, сразу скажу, там и по сертификату можно прочитать. Гинеколог, эндокринолог, акушер. Нет, гинеколог, да. Эндокринолог. Гинеколог, эндокринолог, да, как другое. Раз вот именно да. Гинекология с эндокринологией связанная часть. Акушер, гинеколог, поэтому врач ультразвуковой диагностики. А вы сколько лет работаете здесь? Ну, здесь я уже работаю с 2019, да, по-моему, года? С 20-го. 20-го. Да. 20-го, уже 3 года. Да, 3 года. Да. А основные вот пациенты чем вам обращаются? Вот какие болезни? Ну, очень много пациентов обращается. Кому-то мы спиральки вставляем, кому-то удаляем спиральку, по беременности наблюдаем часто женщин. В основном идут беременные, да? Кто-то не может забеременеть, вот помогаем тоже в этом обследуем. А, да? Да, кто не может забеременеть, я веду бесплодных женщин, вернее, даже семьи бесплодные, там консультирую. И мужа, и жену. Ну, просто обращает на себя внимание женщины, которые часто вообще не показываются гинекологу. Они не бывают у гинеколога от 5, кто-то 15 лет не посещал гинеколога. И когда мы уже их смотрим, мы видим запущенные ситуации. Вот сейчас была женщина, у нее 6 детей. 6 детей. И она говорит, что не была 3 года всего лишь. Но вырос огромный полип у нее. Полип, она не могла сама понять, что это такое, вот сейчас мне пришлось его удалять. Все хорошо, конечно, мы удалили, но такие ситуации, чтобы их мы не наблюдали часто. Вообще мы призываем женщин показываться хотя бы раз в год, на прием к гинекологу приходить раз в год. Если есть гинекологическая патология, значит, надо почаще приходить, раз в полгода. Просто, чтобы показаться на кресле. Просто мы смотрим, делаем УЗИ, сдаем мазочки, самое элементарное. Потому что у нас идут опухоли визуальных локализаций, то есть которые мы можем положить женщину на кресло, открыть зеркалом, и вот она, пожалуйста, все мы видим, шейку матки видим, полип, если есть, видим. Это опухоли визуальных локализаций. Чтобы этого не было, значит, мы приходим раз в год обязательно, а раз в полгода желательно, если есть патология. Ну, почему не прийти? У нас как бы цены лояльные, то есть здесь все недорого, здесь все дешевле, чем в других клиниках. Я призываю просто профилактически, просто раз в год показываться женщинам. Это важно? Это очень важно, да. Это очень важно. Важно для здоровья, потому что потом начинаются проблемы, которые как снежный ком, понимаете, они накатываются. И мы одна проблема, за ней другая, третья, и нам это вот все вот как бы решить не всегда бывает
возможно. Угу, я понял. Да, запущенная ситуация, конечно, это вообще... Ну, тут вообще на днях пришла женщина, которая тоже не показывалась. Она, я говорю, у вас кровотечение? Угу. Она говорит, да, у меня кровотечение, потому что у меня рак шейки матки. Я говорю, рак чего у вас? Она говорит, рак шейки матки. Спокойно об этом рассуждает. Но такого быть не должно. Значит, рак шейки матки мы видим просто, открываем, видим. Опухоль визуальной локализации, да? Просто прийти раз в год, показаться, мазочки сдать. Все, больше ничего не нужно. Что-то плохо, значит, мы это можем устранить. Это ничего такого нет, не нужно никуда бежать. Это не какая-то, значит, не какое-то заболевание, которое нам нужно увидеть, чтобы увидеть, сделать какое-то дополнительное исследование. Просто, все просто, показаться на приемчик к гинекологу и все. Угу. Вот. Спасибо. Да, а беременных мы тоже приглашаем наблюдаться по беременности, потому что приходит... Пол определяете? А, пол определяю, да. Прямо, да? Вот как я определяю пол. С какого месяца можете определить? Недели где-то с 15-16 уже получается увидеть пол, да. Но беременные тоже приходят, которые нигде не наблюдаются. Они не обследованы, они не наблюдаются, анализы не сдают. Вот. Мы тоже говорим, что надо, вот как возникла беременность, прийти, встать на учет гинекологу, да, анализы сдать, самое элементарное, потому что беременная у нас ходит по острию ножа, мы так и говорим, сегодня она идет по острию ножа, а завтра она сама может не заметить, как она уже упала, понимаете, и чтобы ей помочь, надо потом будет приложить большие усилия к этому, понимаете. Хотя можно просто элементарно прийти, показаться, сделать УЗИ, сдать анализы. Все хорошо, ставим на учет, наблюдаем. Пожалуйста, в роддоме в любом можно рожать. Угу. Все, все хорошо. Понятно. То есть призываю к медицине профилактической, чтобы мы не расхлебывали потом множество гинекологических проблем, заболеваний, потому что у новорожденных бывают множественные заболевания, которых мы, ну, если, конечно, мы не посмотрим, а мы, естественно, и не узнаем об этом. Угу. Потом приходить и наблюдаться. Спасибо, и спасибо. На здоровье. Мы молоко или росла, а ел кши. Gözler görüp yaşadı. Soğulun bana da. Soğulun pardon. Tıl borası da mumu hiç kaçan bu mayda. Çünkü administratorla, mitstrala bor. Permutku yaşadı. Uzbek tılı da, tocik tılı da, Rus tılı da svobodna yapılış etken. Çünkü tocikle uçunam, Uzbekle uçunam, hiç kaç tılda, hiç kanakay mumu bu mayda. Periyotik sıfatı kırılada bizatilna. Çünkü beymal ol. Şunarlı. Yani ginekologi bu üçü biz köpünarsan bilmeyemiz, yort olmayemiz. Adak hamasa oyla böse. Kelerasla şerde cevap topasla. Doğru mu? Doğru. Спасибо вам большое. Да, пожалуйста. Вам спасибо. Кеттик, кеттик. Енді Хозман достар гинекологиядан шықтық, яна озгіне күттік. Вот берді. Урологымыз, да? Уролог-андролог. Уролог-андролог. Аға, салам алейкум. Салам алейкум. Масы сауларым жүдеем көп. Жаным сау болсын. Саулар, біліптіңіз? Аллах хош көрдіңіз, қандайсыз? Рахмет. Бұл сіз сертификатларыңыз. Худы шундай. Россияда оқығансыз, Өзбекстанда ем? Россияда ем, Өзбекстанда ем. Хамма жойда. Хамма жойда. Да? Основной қаладыған ісіңіз. Урология, андрология саласы бойынша, оперативная урология, амбулаторная урология, бепшілік қазаліктері, инфик. Бепшілік дегеніңізге өзіміз ошнамыз оқып келгенбіз. Бар-бір сұхбат қаласыздар бір. Жаны сау болсын. Енді основной сауалдар қанақанақы. Бізді болла енді берді көпшілік хотынның Өзбекстанда, Өзберде яқын алева жүрішатты. Шунда бір қасаліктер жоқтырып қойышады. Лекин уйолады келішке. Масалан, борсам, нема бі де бөйләшады. Уяқ-бая, шуна гапла бөләді. Shunaqa vaziyatlarda nima deb ham maslahat berardingiz shu? Bu yerda ikkita narsa aytib o'tmoqchiman. Birinchisi, o'zi jinsiy aloqa tabiiy fiziologik jarayon, bu narsa bo'lishi kerak. Agar ko'pincha oldimga kelgan bemorlar shuna qiladiki, chida olmadim, bordim yoki uzoq vaqt chidadim yoki men unaqa narsa sinoish qiladigan bo'lsam, gunohkor bo'laman deydi. Lekin hamma narsani hisobga olish kerak, sog'liqni albatta. Agar borib qo'yiladigan bo'lsa, albatta analiz topshirgani yaxshi. Analiz agar vrachning oldiga kelishga uyaladigan, qo'rqadigan bo'lsa, ba'zan shunaqa bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda tibbiyot shu jumladan diagnostika sohasi juda rivojlanib ketdi. Euklid yoki urug'ni yoki spermani PCR diagnostikasiga topshirib ko'rish mumkin. Infeksiya передающийся половым путём yoki jinsiy yo'llar orqali yuqadigan kasalliklarni aniqlab beradi. Va o'sha analiz tahlili bilan vrachga murojaat qiladigan bo'lsa,
Vrach albatta bu muammoni yechib bera oladi. Lekin ko'pincha hozir yo'q, masalan qarangda bordi. Sezdi o'zida nimadir o'zgarish bo'ldi, ha? Sezadi. Shunda nima qilish kerak? Men bitta narsaga qarshiman. Hozirgi kunda media juda rivojlanib ketdi-da. Mediada ko'pincha mana shu dorilarni ichsangiz yaxshi bo'ladi. Yo'q, men bu narsaga qarshiman. Sababi u yerda qanaqa infeksiyalar borligini bilish kerak. Infeksiyalar hujayra ichi infeksiyasi bo'lishi mumkin. Yoki kanalda yoki hujayra oralig'ida siz ichayotgan dorilar simptomlarni yo'qotishi mumkin, lekin siz butun umrga tashuvchi yoki xronik kasallik orttirib olishingiz. Ba'zan shunday bo'ladiki, mana biz o'zimizni masalan prostatada o'zini immun yoki himoya tizimi mavjud. Birinchi marta o'sha tashqaridan patogen bakteriyalarda yoki patogen infeksiya kiradigan bo'lsa, o'sha himoya tizimini yorib tashlaydi, buzib tashlaydi. Buning oqibatida kasallik o'ta beruvchi bo'ladi. Men aytdim-ku yuqorida, ya'ni prostata bezi har doim ishlab turish kerak. Hozir ham 3-4 talamiz ham prostata bezi ham spermatogenez jarayoni ishlab turibdi. Bu tabiiy jarayon, bor jarayon. Bo'lish kerak bo'lgan jarayon. Agar ishlamasa ham murojaat qilishlaringiz mumkin deysiz. Ishlab turish kerak. Ishlamasa. Agar ishlamaydi, masalan, ishlab turgan bo'lsa, lekin siz bu yerga kelgansiz, turmush o'rtog'ingiz uzoqda, jinsiy aloqa bo'lmaydi. Bu kasallik olib keladi. Biz ham o'zimiz ishimizni ishlab turishimiz kerak. Yaqinda bir maqola chop etildi. Maqolada yozilishicha jinsiy aloqasi bo'lgan va jinsiy aloqa bo'lmagan yoki jinsiy aloqasi regulyar bo'lmagan odamlarni solishtirib chiqilganda, jinsiy aloqa bo'lmaganlarda jinsiy taraflama bo'ladigan kasalliklar yoki jinsiy kasalliklarga beriluvchanlikdan tashqari yurak qon tomir kasalliklari, masalan, yurak infarkt bo'lish yoki insult bo'lishlar chastotasi ham ko'proq kuzatilgan. Shuning uchun regularni bo'lib turish kerak. Bo'lish kerak albatta. Regularni xuddi shunday. Aga mana bepushtlik, hozir shunda bilmayman, ko'p bo'lyapti. Bu aslan nimadan bo'ladi bepushtlik? Bepushtlik birinchi nima degan tushuntirib o'taman. Ko'pincha kasallar keladi, aytadi, aka dedim, yanvarda uylangan bo'ldim dedi, men уже mart bo'ldi dedi. Chota bo'lmayapti dedi. Bu xato fikr. Chunki agar ayolning yoshi 35 yoshdan kichik bo'lsa va jinsiy aloqalar regulyar bo'lib, hech qanaqa kontratseptiv vositalar ishlatilmasa, regulyar jinsiy aloqada 12 oy yoki 1 yil davomida homilador yuzaga kelmasa, mana shu narsa bepushtlik deyiladi. Va bepushtlikda faqat bir tarafni 12 oy yoki 1 yil shu qoida mana shu chotka. 12 yildan keyin hisoblash mumkin. 12 oydan keyin. 1 yil 12 oydan keyin. Undan keyin уже bepushtlik degan tashxis qo'ya olasan. Ungacha o'tashni qo'yish haqing yo'q. Keyin bu yerda regulyarni bo'lib kelsa. Bo'lib kelsa albatta. Masalan, sen kasal keldi, yaqinda bitta kasal keldi. Men O'zbekistonda men uylanganim, sentyabrda uylanganman. Uylanganimga 3 oydan keyin birga keldim. Xotin chaqirganimga 2 oy bo'lyapti, bo'lgan yo'q. Umuman hisoblab qaraydigan bo'lsak, birinchidan 3 oy bo'lgan, tamam. Birinchidan 3 oy, 4 oy bo'lyapti jinsiy aloqa. Buning uchun birdaniga o'sha tashxisni qo'yish noto'g'ri. Bir yilga tashxis qo'ysa bo'ladi. Tashxis qo'ysa bo'ladi. Keyin bu yerda ikkita tarafdan hisobga olishimiz kerak. Erkaklar va ayollar hozirgi kunda ikkalasini o'sha sababchi bo'lish yoki мужской yoki женский фактор бесплодия 50-50. Ba'zi holatlarda biz 10% holatlarda ikkalasi ham aybdor bo'lishi mumkin. Yechimi qanaqa? Oson yechimlar ham bo'lishi mumkinmi? Yechimi har doim qiyinmi? Yechimi nima deyish kerak-da? Har doim pozitivni gapirmasimiz kerak. Loyim yaxshi bo'lsin. Lekin andrologiya sohasi juda ilg'arlab ketdi, bepushtlik sohasi ham bartaraf etilyapti. Lekin erkaklarda uchraydigan displodiyalar mavjudki, erkaklarda hamma narsasi yaxshi, ayolda ham hamma narsasi yaxshi, lekin sababini tubiga yetib bora olmaysiz. 30% holatlarda ba'zan idiopatik displodiya, ya'ni tibbiyotning hozirgi kungacha yetgan cho'qqisi hamma narsani qiladi-yu. Lekin afsuski, uni bergan o'tirganimiz yo'q, bilganimiz yo'q. Shunaqa paytlar ham bo'ladi, lekin u har doim ham emas. Lekin reshenyasi bor. Reshenyasi bor. Hozirgi kunda masalan bepushtlik masalasini shu hujayralarni o'zini ushlab, hujayralar ichidagi yadrosini ajratib olib, hujayralar ichiga yadroni ekib, shu farzand hosil qilish faqat Rossiyada emas, butun dunyoda emas. O'zbekistonimiz ham rivojlanib ketdi. Demak, iloji bor. Iloji bor. Hozir hamma narsa meditsina shunaqa bo'lyapti. Lekin kasalliklar ham hozir ko'payib ketadi. Bu kishilarni kasalliklar, yangi kasalliklar. Har xil
Kaleki medisineden kaçandır işkendim ben. Yine o bu kasaya utkasa da kanaka bir oldu sizde. Tabi bir mor oldu. Bu sözde onda bu kişinin uzayı yaptı da. Ben hayatım mamayla boş bir marta görüşüm mümkün. Şunlar kasalliklere hazır kubayıp git yaptı. Şunlar ama bu kasal hakkında mı yapar bir şey mümkün? O şey siz istedik ötkeniniz. Bimor murojaat qilyapti. Bimor yoshi 25 yoshda. Bimorni onasi olib kelyapti. Onasi olib kelyapti. Men xohlayman shu bolamni jinsiy taraflama sog'lom ekanligini ko'rib bersangiz. Chunki qanaqadir muammolari bor, menda ichki yo'layapti deb aytadi. Bimorni tashqi birinchi marta ko'ryapman. Birinchi marta shu jinsiy organlarini o'sha urologik baholash mavjud. Shunaqa punktimiz bor-da. Unda jinsiy organlar aynan moyaklar deyarli rivojlanmagan. Deyarli yo'q. Uni uzuk qilib topish mumkindir, lekin uzuk qildim, uzuk qilganimni topa olmadim. Men bu yerda bildimki, bu yerda katta ehtimollar bilan genetik kamchiliklar mavjud. Yo'q-ku. Chunki genetik kamchiliklar deganim, chunki tashqi ko'rinish, o'zining manerasi bilan ayolmisin, erkakmisin bilish qiyindir-da. Favidinada o'zgarish bor-da. Keyin biz genetik tahlillarni tekshirdik klinikamizda. Buni ishni amalga oshirish mumkin. Ya'ni sen genetikang qanday o'zi? Karyotiplargacha iloj bor. Va genetik tahlil tekshirganimizda karyotipda o'zgarish borligini sezdi. Bu qanday o'zgarish? Bizda somat hujayralar bor. Son 44 ta. Erkeklerde hem ayollarda hem bir xil o'zgarmaydi xromosomalarimiz. Agar X Y bo'lsa erkak kishi, XX bo'lsa ayol kishi. U bemorimizda shunday bo'lib qolganki, XXY. Tushunyapsizmi? Oxirida bizda hammamizda 46 ta xromosoma bo'lsa, u kishida 47 ta xromosoma bor. Bu genetik kamchilik bilan xromosoma kasalligi bilan tug'ilib, shu kungacha voyaga yetgan va insonda moyaklar bo'lishi kerakligi haqida tushunchaga ega bo'lmagan yoki bu yerda ota-onalarni 25 yoshgacha kutganligini shu ota-onaning aybi deb o'ylayman. Bo'lagi pediatrimiz aytgan so'zga yana-da shunaqa psixologiya ota-ona ko'p narsaga e'tiborli bo'lish kerak. Demak do'stlar, urologiya masalasida men murojaat qilyapsizlar. Aka necha yildan beri shu sohada ishlaysiz siz? 7 yil. 7 yildan beri. Lekin agar o'qishlarda ham aynan shu sohaga kirgan bo'lsak, 10 yilda. 10 yildan beri aynan shu sohada. Shu sohada. Asosan ko'p uchraydigan kasallik nima o'zi? Nima bilan murojaat qilishadi odamlar? O'zi urologiyada statistika bo'yicha eng birinchi o'rinda uchraydigan kasalliklar bu infeksion kasalliklari. İkinci o'rinda prostata bezining dobrokachественное образование deydi yoki adenoma prostata. Keyin siktosh kasalligi va bu narsa hamma joyda shunaqa. Ko'p keladi va shu sohada ko'p ishlagan, ko'p kasal kelgan uchun buni studentlar ham ba'zi ko'ryapmiz, umumiy amaliy shifokorlari ham, urologiya sohasida ishlamayotgan vrachlar ham davolashga harakat qilayotganlarini ham ko'ryapmiz. Chunki bu yerda juda katta ashibkalar bo'lmaydi deb o'ylashadi. Men bitta narsaning tarafdoriman va men o'ylayman shu faqat Peterda emas yoki O'zbekistonda ham tibbiyotni sistemalashtirish kerak va ko'pincha kasallarim keladi deydi. Aka deydi, men shu kasallik bo'yicha falon doktorga bordim, mana buni yozib berdi. Mana bu yerga bordim, bu dorini yozib berdi. Men kimga ishonayman? Shuncha men uchinchi fikrni bilish uchun sizning oldingizga keldim. Mana shunaqangi holatlar bo'lmasligi uchun международный ekspertlar bo'ladi va o'shalar shu ko'plab banitsalarda yoki ilmiy maqolalarda tahlil qilib qanday qilsa to'g'ri bo'lishini standartlashtirib berilgan. Va bu dostupda bor. Hamma odam tibbiyotga taalluqli odamlar bemalol ola olishi va uni o'qishi mumkin va aynan o'sha ekspertlar tahlilidan o'tgan narsa o'sha prokurorlarda, sudyalar qo'lida ham bor. Agar bir kungi vrach agar platni qabul qilayotgan bo'lsa, o'zining uslugasini pulga sotyapti. Bu yerdan uni o'sha suiiste'mol qilib ko'p pul ishlab olishdi. O'ylamaslik kerak vrach. Bu bir diniy tarafdan harom, sen topayotgan pulingni harom o'boryapsan, bolalaringga yediryapsan degan narsa bu. Ikkinchi tarafdan sen uni sog'ligiga ziyon yetkazib qo'yadigan bo'lsang, u sudga berishga haqqi bor va sud tibbiyot xodimi emas. U tekshirgan paytida o'sha dalillar bilan solishtirib ko'rish kerak-da. Solishtirib ko'radi-da, sen haqqi uni bir xil kasallar bor, o'zi kasalni o'zini miyasida muammo bor.
ona kapitlarda vraç hakkı yok ki bimor haklıgını ispatlab beruvchi standartlar bilan ishlanadigan bo'lsa va mana shu narsa faqat statsionar darajasida emas, bu poliklinikalar darajasida yoki частный klinikalar darajasida bo'lsa, bu meditsina yutuq bo'ladi deb o'ylayman. Xudo xolisa. Endi qarangda, aka, qarang. Misol bu endi nozik tema. Ha, misol urologiya nozik tema, misol ko'pchilik bu narsadan uyaladi, ko'pchilik ko'rsatmaydi ham, og'risa ham mayli o'zi o'tib ketadi deb o'yladi. Online konsultatsiya ham qilsa bo'ladim. O'zingizga kelmay, online konsultatsiya ilojini qilsak bo'ladi. Iloji bor. Iloji bor. Uchun telefon nomerlari do'stlar ko'ryapsizlar ekranda. Bemalol murojaat qilsa bo'ladi, desa bo'ladi yana. Pullikmi online konsultatsiya? Online konsultatsiya pullik. Конечно, bu normalmi? Bu normalmi? Endi chunki tekin degan bo'lishimiz mumkin. Endi ba'zan shunaqa bo'ladi. Bizda agar kuzatib boradiganlar biladi. Ba'zi paytlar skidkalar ketadi, masalan, konsultatsiyalarga, analizlarga shunaqa paytlar bor. O'sha paytlarga to'g'ri keladigan bo'lsa, balkim bepul konsultatsiyalar olish imkoniyati mavjud. Так что, do'stlar, Instagram, telefon nomer bemalol murojaat qilasizlar. Hozir men sizga o'zingizga bir aytdim-ku, do'stimni olib kelganman, aynan shu bepushlik masalasida. Bir o'tirib, bir o'zingizlar suhbat qilsanglar. To'g'ri, nimalarga e'tibor berish kerak, qanday xudo xohlasa shu bolani o'zingiz endi qilasan bo'ladi. Davolaysiz, mana kameraga aytyapmiz. Agar shu farz shu bola farzand ko'rsa, sunnat qilamiz. Ishonavering. Ishonavering, bling. Yo'q, aytyapman, o'zimdan qo'y, undan qo'y. Qo'y yoqa tursin. Qo'limizdan kelgani. Bo'ldi, qalb bo'lib qolamiz sizga. Gap yo'q. Inshaalloh qo'lingiz. Rahmat sizga ham. Joni sog' bo'lsin. Gap yo'q. Ha, chaqiramiz. O'tirib bemalol sizlar gaplashasizlar. Demak, do'stlar, klinikani men sizlarga qo'ldan kelguncha obzor qilib berdim. Hamma narsani ko'rsatdim. Shurobaga. Endi kelayotgan insonlarga o'zingizlar qo'ldan kelguncha siz ayniqsa siz ko'proq berdi bilasiz. Yo'q, stomatologiyada. Do'stlar, men rekomendovat qilayotganimni sababi nima? Bu insonlarni men taniyman. Bu insonlar meni oilamni davolagan. Bu insonlar xudo xolisa kelajakda yana oilani davolash inshaalloh. Farzandlarimizni o'zim kelib ularni uslugasidan foydalanganim uchun sizlarga tavsiya qila olaman bemalol. Так что shunaqa. Rahmat. Ochiq oyda hamma narsani ko'rsatganingiz uchun ham. Sizlar esa kelinglar bemalol klinikada. Odam ko'p, ko'pchilik berda turibdi. Так что, xayr sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ushbu video rolik kattadan like bosib, kengroq tarqatishga yordam beringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hech kim kasal bo'lmasin. Ha. Eng birinchisi shu. Ishingizlar tushib berib kelmanglar. Но, agar ishingizlar tushsa, точно qayerga bilinglar kelishdi. Так что, xayr.